2 soat deganda 102 keldi mani oldimga 2 soat deganda. И man hozir aytyapman, mani eshigim, uyimni tagida poylab turgan ekan bu bola. Ertaga uyimni eshigini ham taqillatib kirib kelib, nimadir qilib ketsa, 2 soatda kelasizlarmi desam, mandamay deydi. Man bu sizni oldingizga, uyingiz tagiga kelayotgan bo'lsa, man sizlardan yordam so'rayapman, nimaga kech keldinglar, man hozir nimadir qilib qo'ygandachi bu bola desam, man hozir oldim sizni заявка ngizni, chiroyli gaplashavering deydi. Nimaga 102dagilar unaqa muomala qilishyapti? Man ulardan yordam so'rayapmanku, agar manga nimadir bo'lgandachi? Man senga yop eshikni, qochasanmi, yo'qmi? Yo'q. Qoch deyapman sanga, yaqinlashma manga, gaplashmayman san bilan, qoch. Nimaga? Qochma, eshikni yopaman deyapman sanga. Дебил misan san, tanimagan odamga Nimaga quchoqlab? дебил man? Nimaga quchoqlaysan san mani? Тупой misan san, tanimagan odamga quchoqlaysan? Qoch deyapman. Bo'pti, всё. Хорошо, qoch, qoch deyapman.